Balx komissiyasi saylov komissiyasi bugun eng so'nggi asboblarini, ovoz berish sandiqlarini bugun mana bu shahardagi bu markazga olib kelib joylashtirmoqda. Bu markaz Mazor Sharifdagi eng muhim markazlardan biri. Bu yerga ko'p odamlar kelib saylov kuni ishtirok etishadi. Buni ko'rib turganingizdek, mana motorga olib kelgan sandiqlar umuman lokmor qilingan, ochilmagan va saylov mas'ullari ularni olib motorlarga tushirib sinflarga joylashtirmoqda. Balx viloyatida komissiyaning aytishicha 282 ta ovoz berish markazi ochilishi aytilmoqda va bu markazdan qariyb 50 tasi Mazor Sharifda ochiladi. Va ulusvoyliklarga ham shuningdek bu sanduqlar bundan 2 kun oldin yetkazilgan. U mintaqalarda tahdidlar borligi yo'qligi hanuzda komissiya ma'lumot bermagan. Balx viloyati bo'ylab qarib 460 ming nafar ovoz berishi mumkin. Bulardan qarib 46% ayollar bo'lishi aytilmoqda. Shuningdek, bugun eng so'nggi mavodlar bo'yi joylashtirilmoqda va bularni ertaga soat 7 da saylov ovozlari boshlanishi mumkin. Shaybon, BBC, Mazori Sharif.